mahalliy qadrli obunachilar, hurmatli obunachilar, mana bugun sizlarga yana bir shinamgina ikki xonali kvartirani e'tiboringizga havola etamiz. Hurmatli obunachilar, ushbu kvartiramiz Namangan shahar 6-kichik nohiyasida joylashgan. Ikki xonali, Eurolux, barcha sharoitlar yaratilgan. Qiziqqan bo'lsa marhamat, ushbu kvartiramizni tomosha qilishingiz mumkin. Sizlarga tashlanayotgan mana bu ikki xonali lyuks kvartiramiz yoqyapti. Albatta yoqishi mumkin. Sharoitlarni ko'rib turibsiz, a'lo darajada. Kommunal xizmatlardan gaz, suv, svet, kanalizatsiya, isitish tizimlari, konditsionerlari bor. Umuman muammo yo'q. Barcha tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirilgan. Ko'rib turganingizdek, ushbu xonadonimizdagi barcha jihozlar o'z o'rnida qoladi. Hurmatli obunachilar, ushbu kvartiramiz 3-chi qavatda joylashgan. Davlatobod tumanining markazida, yo'l bo'yiga yaqin. Savdo do'konlari, maktab, bog'chalar ham juda ham yaqin joylashgan. Qiziqqanlar bo'lsa, marhamat. Zudlik bilan mana bu qo'l ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Uy egalari bilan bog'lang. Va mana bunday shinamgina kvartiraning egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, sizlarni kutib qolaman. Namangan uylarida.